Bismillahirrahmanirrahim. Tarkib darsidan navbatdagi 9-chi darsimizni boshlaymiz. Birinchi jumla Rakiba abi hisonahu. Otam ayg'ir otini mindi. Rakiba fe'li mozi. Abi izofa belgisini qo'yib qo'yaman. Bo'lib, demak fa'il ish harakatni otam degan so'z bajaryapti. Mindi otam. Ayg'ir otiga, demak hu bilan hison izofa bo'lib turibdi va o'shanda muzofi harakati fathali. Demak mindi ayg'ir otini maf'ul bihi. Demak fe'l fa'il maf'ul bihi. Gap together. Haza himari wa haza muhru akhi. Bu ishagim va bu ukamning toychog'i. Haza demak ismi ishora bo'lganligi uchun mubtado. Himari ye qo'shilib turibdi. Izofa xabar. Ana. Wow. Atf bog'lovchi harf. Hada yana mubtado ismi ishora bo'lganligi uchun muhru axi muhru mudof ax mudofun ilay ax mudof ye mudofun ilay izofa zanjiri mana endi zanjir haqiqiy ko'rindi qaranglar zanjirga o'xshab qoldi ana bu xabar xabarni i'robi raf raf alomati zamma mana ko'rinib turibdi muzofda ko'rinadi faqat qolganida ko'rinmaydi demak mudofin ilay mudof mudofin ilay endi vovni bog'lovchi dedik nimani nimaga bog'lab turibdi vovdan keyingi ismi jumla jumla ma'tuf avvalgi ismi jumla mana bu ma'tuf alayh unga bog'lanyapti degani shu bilan tugadi demak vov teng bog'lovchi hisoblanadi dedik ismi jumlani ismi jumlaga bog'lab turibdi tarozini ikki pallasi teng bo'lish kerak-da. Vov teng bog'lovchi degani shu. Bu tomonida agar fe'liy jumla bo'lganida fe'liy jumla kelar edi. Keyingi gap al-himaru fid-dari. Ishak hovlida. Al-himaru gap boshida ism kelyapti mubtado. Fi harfi jar. Kasra qiluvchi harf dari majrur. Mutaalliq nimaga qaysi fe'lga taalluqli desak fe'l yo'q ekan o'zimiz kana bor deb taqdir qilamiz mutaalliqi kanaga ana endi shibh jumla shibh jumla xabar bo'lyapti shibh jumlani oldin ham o'tgan bo'lishimiz mumkin jar majrur kirgan yoki zarf kirgan jumlaga shibh jumla deyiladi. U ismi jumla ham emas, fe'li jumla ham emas. Keyingi jumla yujadu zibu fil g'obi. Topiladi bo'ri o'rmonda. Demak, o'rmonda bo'ri topiladi, bor degan ma'noda. Yujadu muzori majhul fe'l majhul demak majhul fe'lga har doim noibi fa'il kerak bo'ladi fa'il emas balki noibi fa'il ana fi harfi jar g'obi majrur jar alomati kasra ko'rinib turibdi. Jar majrur mutaallaqi yujadu fe'liga
ana fe'limiz bor. Shu bilan gap tugadi. Fe'li jumla ekan. Keyingisi ayna tazhabu? Qayerga ketyapsan? Alama istifhamiyya so'roq belgisi turibdi. Gap tugadi. Aynadan keyin tazhabu fe'li turibdi ekan. Demak, fe'l kuchli omil hisoblanadi. Fe'lni ta'siri bor. Shuning uchun fe'lni ko'rib qolganim uchun fe'lni zarfi makoni bo'ladi. Fe'lni makonini bildiryapti. Zarf makan. Qaysi joyga ketyapsan degan ekanda. Tazhabu fe'li muzori. Fa'ili anta ichida mustatir bekinib turibdi. Demak bu ham fe'li jumla ekan. Fe'l keyin kelayotganining sababi bu ismi istifhom birinchi kelishi shart. Ana endi ilal madrasati. Ila harfi jar, madrasati majrur. Jar majrur har doim mutaallaqqa muhtoj bo'ladi. Madrasaga. Agar to'liq gapirsam, madrasaga boryapman, ketyapman deyishim kerak edi. Demak, azhabu ilal madrasa. Mana bu fe'li jumladan bilib olyapman. Qayerga ketyapsan? Madrasaga ketyapman. Azhabu degan fe'lga azhabu degan fe'lga mutaalliq bo'ladi. Jar majrur mutaalliqa azhabu degan mahzuf fe'lga tushirib qoldirilgan fe'l bor shu yerda. Chunki savolda bo'lgani uchun uni qaytarib aytmaymiz. O'zbek tilida ham, arab tilida ham. Ayna sa'idun? Sa'id qayerda? Aynadan keyin endi ism kelyapti. Demak, bu yerda ayna xabar muqaddam, sa'id mubtado muakhar. Kechikishini sababi istifhom oldin keladi dedik. Fil junaynati yal'abu, bog'da o'ynayapti. Fi harfi jar. Junaynati majrur. Jar majrur mutaallaqa mana yonida fe'li turibdi, shunga taalluqli. Yal'abu fe'li muzori, fa'ili huwa. Demak bu ham fe'li jumla ekan. Fe'li jumla. Fe'li jumla. Xabar bo'lib kelyapti. Mubtadosi huwa degani hazf bo'lgan. Bu Said qayerda? U bog'da o'ynayapti. U Saidga qaytadi. Demak huwa degan mubtado tushirib qoldirilgan. Keyingi jumla man fatahal baba. Kim eshikni ochdi? Man bu yerda ismi istifhom, ism deganidan bildik, bu mubtado bo'lib kelyapti. Gap boshida ism kelsa har doim mubtado bo'ladi. Fataha fe'li modiy. Fe'l deganimizdan darrov fa'ilini qidiramiz. Fa'ili huwa ichida turibdi. Bu manga qaytadi. Manga oid. Al-baba. Eshikni. Nimani? Maf'ul bihi. Ana. Man mubtado deb qo'yuvdik. Fe'ldan boshlab oxirigacha, ya'ni jumla fi'liya. Jumla fi'liya xabarul mubtada. Endi ana fatahtu, men ochdim. Ana zamirlardan hisoblanadi. Zamir arab tilida ismga kiradi, shuning uchun bu mubtado. Fatahtu da fe'l moziy, fe'l moziy. Tu fa'il bo'ladi bu yerda. Ana endi fe'li jumla mubtadoga xabar bo'ladi.
Ana shu bilan 9-darsimiz nihoyasiga yetdi. Qolganlari ham shunday.